Assalomu alaykum Said Akbar Rus kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube ishqibozlari. Akalar, o'zimizni mini firmamizga ikki dona xunojinimiz bor. Biri 4 oylik bo'g'oz, biri xunojin akalar. Xudo xohlasa shuni обзор ini qilib berish maqsadida video съёмка larimizni boshladik. Akalar, ostilari nima deyapti aka? Mana shu olamiz bo'g'oz akalar, mana 4 oylik. Tekshirilgan, garantiyasi bor. Xo'p, 2026-yil 7 avgust sanasida video съёмка larimizni olyapmiz akalar. Xo'p, manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Quramada, ya'ni o'zimizni xonadonimizdamiz akalar. Mollarni bir chiroyli qilib обзор ini qilib beramiz Said Akbar bilan birga. Mashalloh deb qo'yasizlar akalar. Mana shu olamiz bo'g'oz, hozir tanishtiramiz akalar, narx navosi necha oylik bo'g'oz, kurakchi yo'q, buzovda aka. Kuragi yo'q buni. 4 oylik, 3,5 oy, 4 oylik bo'g'oz tekshirtirib keyin sizlarga taqdim qilyapmiz akalar. Xo'p. Xudo xohlasa hozir yetalab chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar. Mana bo'g'oz variantimiz. Mashalloh deb qo'yadi. Said aka, sal haydab qo'yish o'rin. Bo'ldi, sal bo'ldi. Operator, sal yaqinroq oling. Mana. Nima deyapti akalar? Hamma yo'g'i Xudo xohlasa фирменный holatda aka mana. Mana. Oldilarimdan, ko'raklarimdan bunday olib bering. Chiroyli qilib. Mana aka. Kimga nechta, kimga beshta mana. Xo'p, hurmatli obunachilar. Molimiz. 3,5 oylik garantiya bo'g'ozga beramiz. Tekshirtirdik. O'zimizni ishonchli bolalar Xudo xohlasa tekshirdi. Sizlarga ekranga chiqarishdan oldin chiroyli qilib buni javob berishi bor hamma narsani. Shuning uchun tekshirtirib, keyin savdoga qo'ydik. 3,5 oylikqa beraman ekan. Hozir hamma yo'lni ko'ryapsizlar, gibrid narsa ekan. Mana akalar. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, narxini chiroyli qilib beramiz. 18, 19 narxlar yo'q bugun. 17,5 million so'mga chiroyli qilib savdosini qilib beraman. Kami yo'q. Savdosi bor. Ozgina. 17,5 millionga 4 oylik bo'g'oz, adashmasam, hech qayerda bo'lmasa kerak. Lekin menga kelishiga qarab sotaman akalar. 17 million 500 mingga aloqaga chiqsin, vodiyga o'tib beraman. Dastlabkisi vodiy bo'ylab muammosiz, yeb ichishi sinovdan o'tdi. Ko'ryapsizlar, yemasa unaqa yaltiramaydi. Operator, yaxshilab ko'rsatib bering, a. Yemasa, ichmasa bunaqa bo'lmaydi. Xudo xohlasa hamma yo'g'i joyida. 17 million 500 mingga savdosi bor. Mana orqasini olib qo'ying. Mana. Mana akalar. Said aka, sal haydab borasizmi? Bor. Abi, anaqa obunachilar buni osma demanglar. Chunki buni pastga beylasam, bunisini hech kimdan xalaqit qiladi. Yo, bo'yini o'lchab qo'ymadik. Said aka, metrni bering. 3,5 oylik bo'g'oz. Hop. Bismillahirrohmanirrohim. Hop. 1.15 ekan. 1.15. Endi mana shuni ko'rsatamiz. Bu g'unojim bu. Bu bo'g'oz mo'g'oz emas bunisi. Bunisi shvedni oq shved deganlar. Ammo yeb ichishiga gap bo'lishi mumkin emas ammo. Xudo xohlasa mashalloh deb qo'yasizlar. Yeb ichishi вообще zo'r. Xudo xohlasa. Keling, operator, ko'rsating. Operator, pauza qilib turing. Mana, hurmatli obunachilar. Hop, oq shved degan gap. Hop, bo'ylari 1.5 plus. Hop, narxi yengil, anaqa haligi oldi qochdi yo'q. Oldilarini ko'rsatasizmi? Mayli, chiroyli qilib oldi ko'raklarini ko'rsatib bering. Mana yurgizaman, yurgishlarini olingchi buni. Orqasidan, yonidan emas, orqasidan. Mana korpuslari hamma yo'lni ko'ring. Indashtirib turing mana. Hop, mana. Mana. Qo'yib turing. Hop, hurmatli obunachilar, molni oshiqcha narx qo'ymaymiz. Kelishiga qarab yengil yengil sotyapmiz, chunki yengil yengil qo'yapmiz, yengil yengil sotamiz. Mana molni 14 million 500 mingga ozgina o'tib beradigan joyi bor. 14,5 millionga telefon qilaverasizlar. Endi dunyo kami yo'q, lekin savdoga o'tib beradigan joyi bor. 14 million 500 ming so'm savdosi bor. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Xudo xohlasa kimgadir ma'qul bo'lsa. Operator, endi belab olamiz, pauza qilib turamiz. Hurmatli obunachilar, mana shu ikkala molimiz 14 million 500 mingga kami bor, 17 million 500 mingga kami bor. Bo'g'oz varianti akalar, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Akalar, ichkarida mana duo qilayotganimiz ham bor. Xudo xohlasa, kelgani ko'rganlarga ma'qul kelsa, sotaveramiz. Hop. Hurmatli obunachilar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kimgadir ma'qul bo'lsa, bunaqa layklardan bosib qo'yasizlar. Hop, ma'qul kelganlar aloqaga chiqasizlar, savdosini qilib beramiz. Akalar, kindikli variantidan bu qoramiz. O'ta bir boshqacha narsa bu. Mana qarang. O'zi asli mana qarang, akalar. Ay, mashalloh, uzunlig'i yerga yaqinroq, uzunroq mol bo'ladi ham to'g'ridan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda chiroyli holatda ko'rish hammamizga nasib qilsin. Ko'rgan vaqtlaringga achinmaysizlar, Xudo xohlasa, hammamiz ham yaxshi kunlarda ko'rish hammamizga nasib qilsin.